Ummon guruhining salisti shohru, ular guruhda 3ta bo'lganida pul qanday taqsimlanishi haqida so'zlab berdi. Bu haqda Everyday uz nashri xabar qildi. Xonandaning ta'kidlashicha, guruhda Zohid qo'shiq yuklab olinganidan tushgan foydadan katta qismini qo'lga kiritgan. Sababi qo'shiqning so'zi, musiqasi va sayqali bilan aynan Zohid shug'ullangan. Guruhning qolgan a'zolari Jasur hamda Shohruh esa faqatgina ijro uchun pul olishgan. Lekin xonandaning ta'kidlashicha, to'y va boshqa marosimlardan tushgan pullar o'rtada teng taqsimlangan. Eslatib o'tamiz, 3 yigitdan iborat bo'lgan Ummon guruhi 10 yillik faoliyatidan so'ng tarqalib ketgan va hozirda guruhda Shohruh yakkaxon tarzda faoliyat olib bormoqda.